Bitta narsani unutmang, bizni ayollarimiz urologlarga borishdan uyalishadi va ginekologlarimizga borib, bu haqida davolanib yurishadi. Bu ham xato hisoblanadi. Bir yildan beri sistit kasalligi bilan davolanaman, hech qanaqa natijalar yo'q. Oxirgi paytda yo'talsam, aksirsam, siydik ushlolmaslik paydo bo'ldi. Nima maslahat berasiz? Analizlarimni, лечения larimni sizga tashladim. Bu bemorimiz bizga analizlarini va лечения larini tashlagan. Bir yildan beri doim antibiotik bilan kanefron, sistollar ichib yuribdi. Bu bemorimizni analizlarini ko'rib chiqqan paytimizda hech qanaqa sistit yo'qligi aniqlanib turibdi hozircha. Ya'ni avvalambor ajratib olish kerak bo'ladi, bu sizda sistitmi yoki siydik qopini giperaktiv bo'lib qolganligimi. Bu ikkalasi ikki xil narsa hisoblanadi va davolanish ham ikki xil bo'ladi. Unutmang, bizni ayollarimiz asosan sistitni o'sha antibiotik, nimalardir, vannalar bilan yurishadida, oxir asorati mana shunaqa siydik usholmaslik holatigacha olib kelib qo'yadi. Agar sizda siydik qopini giperaktiv holati bo'ladigan bo'lsa, hech qanaqa sistitga ichayotgan antibiotiklaringiz umuman ta'sir qilmaydi. Buni davosi alohida hisoblanadi, o'shaning uchun adashtirib yubormaylik. Buning uchun siz urolog shifokoriga murojaat qilib, siz tashxisingizni to'liq aniqlab olsangiz, davosi ham juda yam oson bo'ladi. Yana bitta narsani unutmang, bizni ayollarimiz urologlarga borishdan uyalishadi va ginekologlarimizga borib, bu haqida davolanib yurishadi. Bu ham xato hisoblanadi. Mutaxassisga borib uchrashing, aniq tashxisingizni qo'yib olib, aniq лечение olishingiz kerak bo'ladi. Klinikamizda sizni kutib qolamiz.